Muhlis bob o'yin bo'ldi. Ketma-ket 4 o'yindan beri g'alaba qozonayotibdi. Shunga biz tayyor edik, bilar edik. Даже birinchi daqiqalarda o'tkazgan gol bizani tushkunlikka solmadi. Bollar aytgan ko'rsatmalarni to'g'ri bajardi va albatta o'zimizga to'g'ri kelayotgan hisobda to'g'ri o'zimizga bo'layotgan hisobda nima naqd qilib qo'ydik. Bugun ozgina biz kutganday o'yin bo'lmadi. Shunga qaramasdan muhimi natija edi bugun bizga. G'alaba qozondik, 3 ochkoga ega bo'ldik va shu fursatdan foydalanib barcha nasaf muxlislarni bugungi g'alaba bilan tabriklayman.